Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari, agrotexnika ishqibozlari. Ko'rib turgan mini traktorlaring 3 xil turdagi mini Zubr traktorlarimiz 4x4lisi ham bor, oldi tortadigan va ikkita faqat orqasi tortadigan mini traktorlarimizni obzorini qilib beramiz. Toshkentdan kelishda joylashgan manzilimiz vodiyga kiraverishda mana yo'lda bo'yidagi o'ng qo'ldagi magazin. Xo'p, bunimizda birinchida turgan mini traktorimiz 1105 markali. Xo'p, shu 28,5 million so'm deb reklama qilib turadigan mini traktorchamiz bo'ladi. Orqa balonlar legirovka bo'ladi akalar. Bularimiz ot kuchini, motorlarni solishtirib beraman. Asosan 1105 imiz 1125, 1135. 18 ot kuchli akalar, 20 ot kuchli va 25 talik Zubrlarimiz bo'ladi. 25 taligimiz eng kuchli, Zubrlarda eng kuchlisi, ya'ni bir porshonlilar. Bularimizni porshoni bitta bo'ladi, salarka bo'ladi. Rasxoti 1 litrdan boshlanadi, 2 litr, 2,5 litrgacha rasxot qiladi. Asosan 2 litr rasxot qiladi, 2,5 litr rasxot qilmaydi hech qachon. Ya'ni biz nagruzka holatida rasxot qilishini aytamiz. Orqa tarafiga o'tganimizda 120 lik frezasi bor, komplektida kulish naborlari bor, persepnoylari bo'ladi akalar. Va mana bu richag orqali jatkamiz, frezamiz ishlaydi. Ko'rishingiz mumkin. Frezamiz 120 lik. Balonda kengaytirgan holatlarida ham balon o'rnini yopib ketaveradi bemalol. Narxi 28,5 million so'm. Puli kamroq, o'zimizni bog'larga ishlatamiz deydigan akalarga 1105 imiz mana ko'rishingiz mumkin. Faralari bor, oldi orqa yonadi bemalol, akkumulyatorlar geleviy bo'ladi. Xo'p, bularimiz ichida eng kichkina akkumulyator shuniki, statori, motori eng kichkinasi bu. Eng kichkina mini traktorchamiz hozirda shu. Xo'p, ikkinchida turgan mini traktorimiz ko'rib turibsizlar, bularda mana oldi legirovka bo'lmaydi. 1125 imizni zo'r tarafi orqasi ham legirovka bo'ladi, oldi ham legirovka bo'ladi. Perdilka qilingan mana. Chiqarib bolt kekasini qotirsalaring yana kenglashaveradi, ya'ni 60, 70, 90 gatlarga bemalol tushaveradi. Xo'p, bunimizda akkumulyatorlari mana tagida joylashgan. Xo'p, bunimizda faqat orqasi tortadi, oldi tortmaydi. 1125 mini traktor ko'rishingiz mumkin. Bu orqa tortadigan. Mana bunisi oldi ham tortadi, orqasi ham tortadi. Bunimizning narxi 44 million so'm, bunimizning narxi 55 million so'm.